Dünyada global oziq ovqat yetishmovchiligi xavfi yuzaga kelayotgan bugungi vaziyatda bizda ichki bozorimizni to'liq ta'minlash bilan birga qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish hajmini 2 barobar oshirish va eksportni ko'paytirish uchun barcha sharoitlar mavjud. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 12 dekabr qishloq xo'jaligi xodimlari kuni munosabati bilan mamlakatimiz rahbari dehqon, fermer, chorvador, pillakor, irrigatorlar, shu sohada faoliyat olib boruvchi barcha mehnatkashlarga bayram tabrigini yo'lladi. Shu munosabat bilan kombinat mehnatkashlari aholini oziq-ovqat va sifatli sut mahsulotlari bilan ta'minlab kelayotgan, bevosita qishloq xo'jaligi bilan bog'liq bo'lgan Olmaliq kon metallurgiya kombinatining yordamchi korxonasi, iste'mol mollari ishlab chiqarish boshqarmasi xodimlari ham ushbu bayramni munosib kutib oldi. Dekabr oyining 2-chi haftasida qishloq xo'jalik xodimlari kuni bo'lganligi munosabati bilan bo'limimizda yil yakuni hamda ko'rsatgan xizmatlari uchun ishchi xodimlar ishtirokida bayram tashkil qilganmiz. Yil 12 oy qishni qish demay, yozni yoz demay birgalikda o'z mehnatlari bilan jamoamiz a'zolari ishchilari halol mehnat qilib kelmoqda. Ushbu korxona tarkibidagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari va oziq-ovqat tayyorlash sexi, sut tovar fermasi, mexanika traktor parki kabi mehnat jamoalariga kasb bayrami kunida Olmaliq kon metallurgiya kombinati iste'mol mollari ishlab chiqarish rahbariyati tashabbusi bilan bayram dasturxoni yozildi. Shuningdek, kombinat xodimlari kasb uyushmasi kengashi va boshqarma rahbariyati tomonidan bir guruh ilg'orlarga tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alari taqdim etildi.